Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meni otim Abror Muhtar Ali. Sizlar bilan ko'rishtirganimdan xursandman. Bugun o'sha malaka oshirish masalasi bo'yicha, ya'ni fikr almashish, ba'zi dolzarb masalalar, mavzular bo'yicha savol-javoblar qilish uchun bugun yig'ilib turibmiz. Endi o'zim mavzu o'sha turli ya'ni fikriy ma'noda bid'at ahllariga qo'shilib ketish yoki missionerlik tashkilotlarini quruvchilari to'g'risida gap suhbatlashishimiz kerak. Bu haqida ko'p gapirish mumkin, doim gapiryapmiz ham, lekin sal erkinroq mavzu qilsak, agar imkon bo'lsa, savol-javoblar qilsak yaxshi bo'lardi. Sizlarda dolzarb nima savollar bor? O'zingizlarni qiziqtirgan shu masalalarga tegishli. Ha, o'zi yo'q, unaqa gap umumiy tushunib qolish to'g'ri emas. Ba'zan shunaqa gaplar bo'ladi, masalan, Amerika musulmonlariga dushman deyilsa, mutlaq Amerika ahlisi aytilmaydi. Misol uchun, Saudiya Maturidiylarga dushman desa, mutlaq hamma xalqini, ahli ilmlarini aytilmaydi. Bu joyda konkret anaqalar bor, ya'ni yo'naltirilgan xulosalar bor. Bu ma'noda Eron, ya'ni bugungi zamonaviy til bilan aytganda, bugun islom davlati deb e'lon qilgan o'zi. Musulmonlar davlati deyin. Lekin mazhab shialik. Shialikni toifalari bor, bir necha turlari bor. Ko'pchiligimiz bilamiz. Masalan, Isno ashariyasi bor, Jafariyalar bor, Zaydiylari bor. Undan tashqari keyin haddan oshgan g'ulotlari bor. Bir qancha turlari bor ularning. Asosiy Eronning asosiy jamlanmasi bugungi kunga kelganda ular o'zi ham e'tirof qiladi. Oyatullohlari ham, ulamolari ham bu butun dunyo musulmon ulamolarining yig'ilishlariga kelib turishadi bulardan doim vakillar. O'sha vakillar aytadi, bizda asosiy jamoat unaqa radikal emas. Radikalki sahobalarni so'kadigan, haqorat qiladigan, unaqa emas. Haqorat qilib shunaqa qiladiganlar asosan johil toifa deydi ular. Ularga bu gap tushuntirilsa ham baribir shu jaholati bo'lib shunaqa ish qilinaveradi. Lekin bunga biz mas'ul emas deyishadi. Musulmonlar bilan, ya'ni bular ahli sunna va jamoa bilan o'rtada muqorin, ya'ni yaqinlashtirish harakatlari eskidan qadimdan bor. Orada ba'zi ulamolar ko'p tanqidlarni aytishadi. Masalan, Yusuf Qarzoviy, Alloh umrini uzoq qilsin, bu kishi ba'zan aytardilarki, bular bilan kelishi bo'lmaydi, boshqa. Lekin umumiy ma'noda yig'ilib ko'rishib uchrashuv bor. Endi u siyosiy o'yinlar masalasida aytdik bu gapni. Bizdan ko'pchilik so'ragani uchun o'zimizdan o'zimiz gapirmaymiz bunaqa narsalarni. Chunki siyosiy vaziyat nima qilish kerak, nima bo'ladi, kim qaysi tarafda turadi va o'sha ish Amerika Qosim Sulaymoniyni ya'ni o'ldirgandan keyin u yerda ishit uchun juda qulay vaziyat yuzaga keldi. Chunki Qosim Sulaymoniyning asosiy mujodalasilaridan bittasi ishdi. IŞİD bilan urushgan edi. Uni qo'lida juda katta kuchi bor edi. Eronning eng ishonchli qo'mondonlaridan biri. O'sha qo'mondonni o'ldirgandan keyin u joy bo'shab qoladi endi. Bu qasddan qilinganga o'xshayapti siyosiy ma'noda. Urush to'xtamasin. IŞİD'ga yana imkon berilsin. IŞİD yana boshlansin odam qotil qilishlikni. U IŞİD'ga qarshi turganlar ichida faqat Eron emas, to'g'ri Turkiya ham qarshi turdi. O'tta PKK, PYD degan kurd tashkilotlar bor. Ular ham qarshi turdi. Amerika ham ko'rinishda qarshi tursa ham, lekin qo'llab-quvvatlaganligi ma'lum. Rossiya qarshi turdi. Ko'p katta o'yinlarda o'sha o'yinlarni yanada olovlantirish uchun qilingan o'yinga o'xshadi. O'sha vaziyatlarda ba'zi gaplarni gapirdik. Savol berganingiz uchun ya'ni imkoniyat tug'ilyapti. Yana gapimiz konkret nimaga atalganligi. Biz butun davlatni ya'ni aytganda hammasini aytib olmaymiz. Ya'ni o'sha paytda aytilayotgandagi siyosiy vaziyatga ko'ra. Bizning vazifamiz nima? Unaqangi siyosiy vaziyatlarga iloji boricha aralashmaymiz.
Nima uchun? Chunki u vaziyatlar siyosiy fikrda o'zi. Aralashgan odamni o'yinga olib kirib ketib qolishadi. O'sha o'yinga kirib ketib qolmaslik uchun biz u vaziyatlardan xabardor bo'lib turamiz. Xabardor bo'lishimiz bizning huquqimiz, ya'ni fikriy ma'noda hamma odam dunyoning xohlagan axborotini o'qish, kuzatish haqqiga ega. U ma'noda kuzatib boramiz. Lekin o'sha vaziyatlarga masalan hozir endi imkon tug'ildi, biz borib eshitga qo'shilaymi degan odamlar chiqib qolishi mumkin. Mana endi eshitga qarshi yoki o'sha yerda yana xalifa o'rnatsak degan hizbiylar chiqib qolishi mumkin. Aytamizki, aralashmaysizlar, aralashmagan yaxshi, ya'ni bu ma'noda to'g'ri emas, shar'iy nuqtai nazardan to'g'ri emas. Deymiz, boshqa nima gap? Endi boshqa so'rasak, nima masalasi bo'lsa. Yo'q, turgan gapni o'ylang. Kredit masalasi bo'yicha misolchilik bo'lsa, eng ko'p dolzarb bizga tushayotgan muammolarimiz ko'pchilik savol. Shu bo'yicha aniq bizga masala. Endi keyin ribon. Kecha darsimiz ribo o'sha paytda oyat nozil bo'lishdan oldin kecha darsimizda o'sha riboda o'sha vaqtda masalan bir kishiga qarz berib to'lamasligini bilib, uni qizini olib, oilasini o'ziga qul qilib olgan. Keyin o'sha oyat nozil bo'lgan kechasi o'tib ketishdi, ustozlarimiz. Rus tili? Ustozlar. Ha, ustozlar. O'shancha bizga o'sha kredit masalasi bo'yicha. Xo'p, kredit masalasi bor. Ha. Bir kishi bitta uy bor. Uni ijaraga bersa, durust misol uchun. Lekin o'sha uyni kreditga olsa, durust emas degan ma'no chiqib, shunday ikkalasi qatdi. Buni zohir ko'rik masalan. Kredit deganda kredit kelishib olishimiz kerak. Kredit o'zi ajnabiy so'z. Kredit lug'atda qarz degani. Qarz. Qarz bizning shar'iy nuqtai nazardan ikkiga bo'linadi. Qarz va dayinga bo'linadi. Dayin muomala orqali bo'ladigan, insonning zimmasiga yuklanadigan narsaga dayin deyiladi. To'g'rimi? Qarz bir insonga o'zingizning mulkingizdan chiqarib berishingizga aytadi. Pul mablag'i ya'ni. Buni Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan ochiq oydin nas matn bor. Kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Har qanday qarz orqasidan foyda keltirsa, hech qanday risk anaqasiz. Riba bo'ladi. Riba haqida bir necha oyatlar bor. Ahallallohu al-bay'a dalal ikkiga bo'linadi. Shar'iy ma'noda, masalan, amal qilishimiz kerak bo'lgan matnlar Qur'on sunnat, to'g'rimi? Qur'on sunnatning dalolatiga ko'ra ikkiga bo'linadi. Birinchisi nas deyiladi. Nas. Matn degan bo'ladi. Lekin istilohda umuman boshqa ma'noning ta'vilini ko'tarmaydigan matnga nas deyiladi. Bu nas qanday bo'ladi? Rivoyati mutawotir. Dalolati qat'iy bo'ladi. Boshqa ma'nosi yo'q bo'ladi. Ahallallohu bay'a va harromat riba deyiladi. Ribona harom deyiladi. Harom lafzi bilan kelyapti. Harom boshqa ma'nosi yo'q. Lafzi shu. Oyat mutawotirmi? Rivoyati mutawotir. Demak, bu oyat nas deydi. Buning ehtimoli yo'q. Endi ikkinchi bir matnlarning nomi bor. Uni nima deymiz? Uni zohir deymiz. Bu zohir. Zohir degani matnni rivoyati mutawotir bo'lishi mumkin, lekin dalolati qat'iy emas. Boshqa ehtimollari ham bor. Boshqa ehtimol. Masalan, Abdullah ibn Shaytan rojim wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Taloq qilingan xotinlar o'zlarini 3
koruv miqdori da tuzaladi. Quruq kalimasi ikki xil ma'no beradi. Hayzdan poklik miqdorini ma'nosini beradi yoki hayz miqdorini ham beradi. Ikkala ma'noda quruq o'zida ko'taradi. Arab lug'ati iste'molida ikkalasi ham joiz. Buningiz talatata quruq zohir deymiz. Buning boshqa ma'no ehtimoli bor. Shuning uchun ahallallohu bay'a va harrama riba oyatida ishtihod yo'q. Mazhab yo'q. To'g'risi buni harom deydi. Bil ittifoq harom deydi. Ijmo bunda deydi. Bu haqida hech kim tortishmagan deydi. Masalan. Lekin ma'no ikkalasini ham ko'taryapti. Imom Shofiyiy hayz miqdorini oldilar. Taloq qilingan xotin 3 hayz 3 poklik miqdorida o'tiradi dedilar. Biz Hanafiylar o'tiradi dedik. To'g'rimi? Mana bu ma'noda ijtihod qilindi. Ijtihod nima uchun? Zohir bo'lganligi uchun naql. Xuddi shu singari. Riboni pul berib, ustiga pul olsa, hech kim buni topcha olmaydi. Bunga nima desa-desa harom bo'ladi. Haromligi qoladi. Endi bitta darvoza bor. U darvozani ommaga aytilmaydi deydi ulamolar. Hammaga chiqib turib, mehrobdan turib, buni masalasi halol ekan, undoq ekan deyilmaydi. Bu qaysi masala? Kredit masalasi. Endi keldik kreditga. Riboni bildik-a? Ribon ta'rifini bildik. Kulli qardin jabr nafan fahuwa riba. Ribon kapitalizm jamiyatining iqtisodiy strukturasi. Shuning uchun riboni Alloh taolo bekorga harom qilmagan. Alloh harom qilgan narsaning orqasida butun jamiyat uchun zarar bor. Riboning orqasida ma'lum shaxslargina boy bo'ladi. Ma'lum pul bir joyga yig'ilib qoladi, keyin butun jamiyat o'sha ma'lum shaxslarga xizmat qiladigan bo'lib qoladi. Kapitalistik davlatlarni u parlamentlar emas, oilalar boshqaradi. Ular o'zlarini odamlarni qo'yishadi, orqasidan pul chiqishadi, saylashadi, shu pul orqali ish qilishadi. Nima kapitalist sistemaning evaziga? Riboni evaziga. Ribo ustiga ribo ustiga ribo ustiga qilingan ishlar bor. Bugungi kungacha shu pul kapitalizmda pul birinchi o'rinda turadi. Puling bo'lsa odamsan, bo'lmasa insonmassan. Shunaqa nazar bor. Demak, o'shani Alloh taolo harom dedi. Haromning oqibati shu ishga ketib chiqadi. Endi shunaqa holatlar bor. Kredit masalasi shundan kelib chiqadi. Bizda iqtisodiy struktura o'zi dunyoda 3ga bo'linadi. Iqtisodiy strukturaning eng katta global mavzusi. Birinchisi kapitalizm pul ustiga quradi hamma narsani. Ikkinchisi sotsializm, ular mehnat ustiga quradi. Pulni sizga oylik beradi faqat. Sotsializmda bitta hammamiz yashayapmiz, bilamiz sotsializm nima degan. Oylikka yashaysiz, ishlab chiqarish qila olmaysiz. Davlat ruxsat bermaydi. Hamma narsani davlat qilib beradi, sizga oylik beradi. Bu sotsializm. Bu ham cho'kdi, ya'ni bu ham o'zini oqlagan narsa. Uchinchi struktura bor islom. Islom iqtisodi. Islom iqtisodida al-g'urmu bil-jurmi qoidasi bor. Pulga foyda zararni ham bo'yniga olish kerak bo'ladi. Islom iqtisodining sodda ko'rinishi shu. Menga zarar yo'q, mana pulni berdim. Menga nima bo'lsa ham foyda keltirasan desa kapitalizm bo'ladi. Faqat ishlaysan, oylik beraman bo'lsa, boshqa sanga hech narsa ishlab chiqarish, kalla ishlatmaysan desa sotsializm bo'ladi. Pulga ham, riskga ham teng, ya'ni o'zaro kelishuv asosida bo'lsa, u islom iqtisodi bo'ladi. Endi iqtisod katta, masalan, zakot ichida juda ko'p narsalar bor, bay ichida ko'p narsalar bor. Umuman shuni aytaman. Endi shunaqa vaziyatdamiz. Biz real hayotda yashayapmiz. Imomsiz, oldingizga odamlar kelyapti. Kredit olish kerak, uy olish kerak. Holatini ko'rasiz. Holati yaxshi uni. Uy bor, pul topsa bo'ladi, sizga harom deysiz. Muhtoj emassiz. Siz muhtoj emassiz, uy bor, kisa nima qilasiz? U davlatni o'marmoqchi. Kimnidir joyini olib, davlatga kreditga qo'yib, davlatdan pulni olib uxlatmoqchida, ani bechorani ertaga muammoga tiqmoqchi.
Shunaqa vaziyatlar ko'payib ketyapti. Uni oldini olish uchun nima qilish kerak? Shar'iy nuqtai nazardan bu harom bo'lishi. Tushuntirish kerak. Oilalar bor. Umuman ularga katta miqdorda pul tushish ehtimoli yo'q. Qiynalgan oila mahalla ham bunga duo. Ya'ni so'rasangiz ariza yozib beradi, ma'lumotnoma beradi. Va uni oyma-oy to'lash birdan pul to'plamaydi-yu, oyma-oyga to'lash imkoniyati bor. Ushunaqa imkoniyati bor odamlarni uylik bo'lib qolish ehtimoli bilan. Undan tashqari o'sha imom inson sizlar Alloh umringizni uzoq qilsin, eng katta xizmat qilayotgan jamiyatdagi eng oliy jamiyat qahramonlarisiz. Buni sizlarni imomatiylarga aytayapman, shaxsilarga emas. Imomlik juda katta ish bu. Ishlayapsizlar, bilyapsizlar, ko'ryapsizlar. Ushlaqangi vaziyatdan uni olib chiqib ketish uchun ba'zi sahovatli odamlar pulini yig'ib, vaqtdan o'tib ketsa nima bo'ladi-yu? O'tkizmasdan unga yordam berib, yoki o'zini oyligidan to'laydigan qilib, o'sha odam uylik bo'lib qolish ehtimoli bo'lsa, individ deydiki, va shaxsan, yakka tartibdagi shaxsning o'ziga holatga ko'ra fatvo bersa bo'ladi deydi. Buni Abror Muxtor Ali yoki kimdir aytmayapti bu gapni. Bu gapni juda katta ulamolar, Yusuf Qarzoviy aytganlar. Abdulloh bin Bayya aytganlar. Yevropada bunga o'xshagan narsalarga ijozat berganlar. To'g'ri, ba'zi ulamolar bunga ham kelishmagan. Ulamolar aytganki, yo'q, bu ham joiz emas degan. Chunki ribo haromallohu ar-riba deb turibdi Alloh taolo deyishgan. Lekin buni shartlarini, ya'ni vaziyat shuni taqozo qilsa, ba'zan boshqa iloji yo'q. U odam 1000 yil ishlasa ham Amerikada uyli bo'la olmaydi. Yevropada, Angliyada joy qila olmaydi. Lekin mana shu usul bilan imkoniyati bormi, foydalansa. Ba'zi shartlarga ko'ra deyishgan. Shuning uchun buni olmadan qilib bo'lmaydi, lekin shaxslar bo'yicha sizlar o'z vaziyatingizni o'rganasizlar. Bunda ona halol qilib bergan bo'lmaysiz. E'tiqodda aytasiz baribir. Bu harom. Boshqa yo'ling bo'lsa, qo'lingga pul tushgan zahoti tezda pulni yopib uyga olasiz. Lekin hozir boshqa vaziyat yo'q. Ko'chada qolib ketyapti, qish kelyapti, xotin bola chaqasi ko'chada. Nima qilish kerak bu odam? Boshqa yo'l yo'q. Zahot hech kim bermayapti. Bitta variant shuni unga javob beriladi. Tushundingizmi? Bu istisno. Chunki bunga dalil bor. Qur'oni Karimda Alloh taolo nima dedi? Hurrima alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayrillah. Qur'on nima dedi? Faman ittura wa la alim fala ithma alayh. Istiror zarurat masalasi. Ehtiyojlar insonning ehtiyojlari uchga bo'linadi. Bilasizmi? Bir ad-darurat. Ad-darurat. İkincisi ihtiyaciyat. İhtiyat. Üçüncüsü kemaliyat. Daruratlarga inson zaruri masalalarga nima keladi desa, busiz hayot bo'lmaydi. Qishda sovuqdan asraydigan bitta kiyim, yozda ko'chada yalang'och qolib ketmaydigan bitta kiyim, bir kunda bir kunlik taom, usti yopiq bir uy zaruratga kiradi. Usiz hayot bo'lmaydi. Ikkinchisi ehtiyojiyat deyapmiz biz. O'zi shu muhtoj degan ehtiyojiyat zarur kiyim ehtiyoj kiyim kamoliyat. Ehtiyojlarga nima keladi? Qishda ikkita kiyimingiz bor. Uchta oyoq kiyimingiz bor. Shunga o'xshagan, ya'ni zaruratdan ko'ra biroz yaxshiroq hayotingiz. Bu vaziyatda siz zakot olasiz. Lekin boy bo'lib ketmagansiz. Zakot olasiz, misol uchun. Kamoliyat nima edi? Kamoliyat endi u eng tozasini kiyib, eng zo'r joyda yashab, eng yaxshi mashinada yurish. Kamoliyat. Endi o'sha men aytayotgan masalalar zaruratlarga joiz bo'ladi.
Çünkü inda darurat tubihul mahzurat degan qoida bor. Zarurat yuzaga kelgan paytda harom qilingan narsalar muboh bo'ladi. Famani turro g'ayra dahi va la adin fala itna alay. Kim mustar bo'lib qolsa, zarurat tug'ilib qolsa, unga gunoh yo'q deydi Alloh taolo. Faqat haddan oshib ketmasin. Birovning haqqiga tajovuz qilmasin, haddan oshmasin. Lekin ehtiyoji yo'q, muhtoj odam, muhtojligi bor. Lekin hayoti o'tyapti. Bunga fatvo bermaysiz. Hayoti o'tyapti uning. Boshqa narsa qilishmaydi. Kamoliyotga mutlaqo harom. Hattoki ulamolar zaruratdagi odam qarz so'rasa, boy odamga vojib bunga berishdi. Gunohkor bo'ladi. Imkoni bo'lib turib bermasa. Ehtiyojga ixtiyoriy bersa, bersin, bermasa zarari yo'q. Kamoliyotga qarz bersa gunohkor bo'ladi. Kamoliyotga olgan odam qarzni qaytib to'lamasa, qoziga borsa qozi undirib bermaydi. Sen o'zing nima uchun Mercedes'ga qarz berasan? Mercedes olmoqchiman. Shu 100 ming dollar yetmayapti, berib turing qarzga desa, bersa, uxlatib borsan, operatsiya. Qoziga aytadiki, sen deydi, shu nima qilsan Mercedes'ga pul berasan? O'zing berib qo'yibsan-ku. O'zing aybdor bo'lasan. Men misolni aytayapman. Masalan, demak, haligi siz aytgan masalada zaruratni farqiga borish kerak. Odamni o'rganish bilan ma'lum bo'ladi. Umumiy mehrobda shuning uchun aytib bo'lmaydi. Olmagan. Biladi yo'q. Unaqa aytib bo'lmaydi. Bunaqa savol so'raganlarga har doim xonamga kiring deysiz, chaqirasiz, gaplashasiz o'zi bilan. Uni keyin masalasini holatga qarab yechiladi. Faqat uni ehtiyot choralarini ko'rib qo'yish kerak. O'sha mahalla bilan, aktivlar bilan, o'zining qo'ni qo'shnilari bilan qilib yordam bermasa albatta uni yo'lini qisa bo'ladi. Yana nima gap? Al-ghurmu bil jurmi. G'arimat jarima bilan yopayon degani o'zi. G'arimat degani foyda degani, jarima zarar. Zarar ko'rishni bo'yniga olgan odamga foyda beriladi. Al-ghurmu bil g'urmi ham bor. G'animatga g'arima, g'aromat. Bu usuli qoidalar, o'sha ashvoh va nazar bor. Shuni bir ko'rsangiz, o'sha yerda qoida bor. 99-ta qoida kitobimiz. Ashboh va Nazob ibn Nujaymlik. Hozir mana ko'pano shou bizneslarga nisbatan qancha munosabat bildirdingiz. Hozir bir boshqa narsalar qiladigan vaqti bo'ldimikanmi, yo'qmikan degan masalalar boshqa o'zimizni yon qo'shni davlatlar bilan rasmiy ahli ilmlar bilan bizda ahli ilmlar bordi keldi qilib ularni qaysi bir misol uchun mana yaxshi yo'lda ketayotganligini bizga kelib, bizga borishdan qanaqa vaqti keldimikanmi yo'q. Juda yaxshi tashvish, yaxshi gap gapiryapsiz. Ya'ni qo'shni davlatlar, boshqa davlatlarning ulamolari bilan o'zaro aloqa bog'lash bu eng yaxshi, ya'ni foydasi ko'p bo'lgan narsa. Boshqa ulamolar bilan sayohat bo'lsa, keldi-ketdi bo'lsa, o'rtadagi vaziyatlar tushuniladi. Undan tashqari ko'p ishlar bor endi. Endi ba'zi fatvolar zamonga, makonga qarab o'zgaradi. Masalan, Misr fatvosi o'ziga, Saudiyaniki o'ziga o'xshaydi, lekin bu mutlaq tashab qo'yilgan emas, bo'layotgan ishlardan biri. Masalan, deylik, hozir hadis markaziga Al-Azhardan ulamolarni olib kelib dars uyushtirilyapti, ular dars beryapti. Yana boshqa jam qilish harakatlari bor, konferensiyalar, xalqaro uyushmalar bo'layapti. Lekin aytganingizdek yetarli emas. Qilish kerak. Qirg'iziston haqida Qirg'iziston ulamolaridan kelishsa, chaqirishsa, bizdan ulamolar borsa, bunga o'xshagan narsalar bo'lyapti, lekin buni ommalashtirish kerak. Har doim bir tashkiliy qilib qo'yish kerak. Bizda Sarasoyda ko'p muammo bo'ladi-da, misol uchun bir keladi ahli ulmo, to'yga keladi, marhum keladi, lekin o'zi bir tabarruk duo qilgisi keladi, yo odamlar bunday sizga bir shunday olib kelib bermadi, ruxsat bermadi, bir duo bermadi degan gaplar bo'ladi. Rasmiy tariqasi bo'lsa, bizlar gap qilmaydigan darajada bo'ladi. Taklif-da bu. Juda yaxshi. Yaxshi fikr. Buni ko'p-ko'p gaplarni tursak bo'ladi, baham siz. Bugun kunda o'sha imomlarning hammamizga boshimizdan o'sha xalq savolga murojaat qilamiz. Imomlar hammasidan shu narsa-ku. Taloq berish masalasi. Taloq berayotgan shaxs
o bir na nikoh bog'ini o'qigan, na taloq bog'ini o'qigan. Undan tashqari o qonda shartlarini ham deyarli umuman bilmaydi-da. Berib qo'yadi 3 taloq, berib qo'yadi 3 taloq, o'rtada 2 ta bola, 3 ta bola mo'tadat turdi. Shu masalaga bir oydinlik kiritdim, yordam bersangiz. Oydinlikmi yo'q? Endi 3 taloq masalasi 4 ta maslahatda bil ittifoq tushadi. U bilish, bilmaslik uni jinoyatdan xoli qilmaydi. Qoida bor o'zi. Barcha qoidalarda shunaqa. Jinoyatning jinoyat ekanligini bilmayman deyish jinoyatchini jazodan qutqarmaydi. Bu qoida bor. Mutlaq hamma olgan shariatdan olgan. Ayniqsa taloq masalalari, qul ozod qilish masalasi qadimda buyonmayon kelgan. Hozir qul ozod qilish yo'q. Lekin taloq masalasi jidduhu jiddun hazluhu jiddun degan foyda. Jiddisi ham jiddi, hazli ham jiddi. Hazli ki tushadimi? Bilmasligi ertaga kunda tushadi. Hatto masbusi. Endi maslikni chegarasi bor. Osmonni ko'rsatsangiz yer desa, yerni ko'rsatsangiz osmon desa, uni endi aqli yo'q endi mutlaq. Uni tasarruf bo'lmaydi. Lekin bu joyda bitta qoida bor, shu qoida bizda ko'p murojaat qilinmayapti, lekin qilinishi kerak bo'lgan murojaat bu. Uch taloq masalasida zohiriylarning fikri bor. Va bu zohiriylarning mana bu fikri ham ba'zi o'rinlarda quvvatga ega bo'lgan. Buni masalan oila masalalari sifatida qonunlar bor. Alohida ahvoliga deyiladi ularda. Ahvoli shaxsiyga alohida oilaga tegishli taloq masalalarida nima qilamiz, uni nima qilamiz, buni qilamiz yozilgan qonun. Ularda shunaqa masalalarda to'rtta mazhabning ijtihodidan tashqaridagi masalaga murojaat qilishlik xuddidagiga o'xshaydi. Shaxsni o'zini o'rganadi. Ba'zi odamlar uni gap so'zi o'zida emas. Har doim uni nikohlab qo'ysiz yana taloq qiladi. Oilani boshiga balo bitgan balo bu. Bunaqalarni ajratib olgan yaxshi. Vaziyat shuni taqozo qilyapti, ajratish kerak. Yarashtirsang, xotinni o'ldirib ham qo'yish mumkin. Bunaqa vaziyatlarda uni ajratib olgan yaxshi bo'ladi. Balki imomga keladi. Boshqa odamlar, ya'ni imom bo'lmagan, diniy mas'ul bo'lmagan odamlar taloq masalasiga mutlaqo aralashmasligi kerak. Buni doim singdirib borish kerak. Chunki masalaning nozik jihatlari bor. Juda kech kim, ya'ni tagiga yetolmaydigan masalalar bor. Shu mumkin xotinini 3 taloq uy bo'lgan, 3 ta aloqa keladi to'rtog'iga, sal dindan gapirib yurgan, qoronchilarni eshitib yurgan, unga men shunaqa taloq qilmadim, u og'zimdan gap chiqib ketib qopti desa, nikohlab qo'yadi. Ikkita harommi? Bir-biriga imkon beradi. Oldini olish uchun imomga murojaat qilish kerak. Birinchi imom endi o'ziga murojaat qilingan holatda taloq lafzini, zamonini, makonini, majlisini hammasini e'tiborga oladi. Oladi, qaradiki 4 ta mazhabda yo'l yo'q degan. 3 taloq, 3 taloq tushdi. Nima qilamiz endi? Oilani yarashtirib olsa jamiyat uchun foydali. Farzandlar yetim qolib ketyapti, bular o'sha aytganingizdek jaholat bilan qilgan. Endi nima qilamiz desa, mana bu o'rinda diniy mas'ullarning huquqi bor, sizlarning huquqingizdan bor. Oddiy xalqning huquqi yo'q. Oddiy xalq bu ma'noda ilmiy sada, ya'ni ilmiy masalalar qilyaptimi? O'zining nikohini sizga kelib o'qityaptimi? Bunaqa masalalarda ham sizga murojaat qilganligi uchun sizda huquq bor. Buni ulamolar aytadi, bu ya'ni monopoliya emas bu. Imom hamma jamiyatda, masalan, mahalla bilan gaplashyapsiz, qo'ni-qo'shnisini ham sizga murojaat qilyapti. Siz vaziyatni ko'rasiz, tahlil qila olasiz. Va o'sha vaziyatda nikohlab olishingiz bo'lsa, ularni nikohlashga haqingiz bor. Siz hozir bitta bosh imomsizlar, bosh imom xatib sizlarga. Sizlar bu oddiy imomlar ham agar iloji bo'lsa, oddiy imomlarga ham aytish kerakki, bunaqa masalalarni o'rganib chiqib, imomlarning huquqi bor. Sizlarga bog'liq. O'sha masalasini o'rgan, nimadan aytayotgan masalam singari. Vaziyat ularni nikohlab qo'yishlik jamiyat uchun foydaliligini taqozo qilsa,
Boshqa fatvo kimda bor? Ishoq ibn Rohavayning fatvolari bor. Ishoq ibn Rohavay. Salaf dan bu kishi, bu kishining fatvolari Abu Hanifalik zotlarning ijtihodiga aloqador zotlar. Bu kishi asliga murojaat qilamiz deganlar. Aslida boshida 3 taloqdan nikoh bo'lgan. 3 taloqning lafzi bitta taloqqa o'tgan degan. 4 ta mazhab qayerdan oldi buni 3 taloq? Umar radhiyallohu anhu vaziyatni taqozosiga ko'ra tilga e'tibor bermaganligi uchun aytdilarki, bundan keyin kim 3 taloq bo'lsa, 3 taloq qilamiz dedilar. Odamlar be'tibor bo'lib ketdi dedilar va bu joriy bo'ldi. 4 taloq buni oldi. Nima uchun oldi? Kim biladi? Qaysi qoida uchun oldi bu kishi? Mazhablar ijmo sukuti uchun oldi. Bu yerda ijmo bor edi. Hazrat Umarning bu gaplari hech kim indamadi. E'tiroz bildirmadi sahobalar. Sahobalar e'tiroz bildirganda edi, ijmo bo'lmas edi. Kimdir qarshi chiqqan bo'lardi. Tushunyapsizmi? Hazrat Umarning bu gaplariga hamma ijmo qildi. Buni nima deymiz? Ijmo sukuti deymiz. Ijmo sukutining qoidalari bor. Ijmo sukuti sukut qilingan, sahobalar ichida ijmo bo'lgan, lekin sukut qilingan hamma. Bu vaziyat taqozosiga ko'ra aslga qaytish ehtimoli bor deydi. Ishoq ibn Rohavay buni mazhabini olganlardan biri Ibn Taymiya rahimahulloh va ularning tariqasidagi odamlar. Tushundingizmi? Bu masala bor yani. Ya'ni Ibn Taymiyaniki juda yengil. U kishi aytadilarki, hayzlik holatida xotinga taloq qilsang tushmaydi. Homilador xotinga ham taloq qilsa tushmaydi deydilar ularning gaplari. Dalillari nima? Kullu bid'atin dalalah. Har qanday bid'at zalolatdir. Chunki u nikoh taloq bid'at taloq bo'lyapti-da. Sunniy taloq qanaqa bo'lardi? Kim aytadi sunniy taloq? Taloq holatida yaqinlik qilmasdan oldin bir taloq qilinadi. Sunniy taloq. Bu juda qiyin bu. Sunnatga amal qilaman degan odam xotinini taloq qila olmaydi. Sunnat shunaqa rahmatda oila buzilmaydi sunnatga amal qilsa. Chunki urush har doim poklik holatda ro'bola kelavermaydi. Janjal bo'lib, jahli chiqib turgan paytida taloq qilaman desa, qarasa taloq qiladigan vaziyatda emas ayol. Kutadimi endi? Taloq qilishlikka imkoniyat bo'lib, endi poklikka chiqqan paytida taloq qilishga ko'zi qiymaydi. Shuning uchun sunnat. Shuning uchun rahmat deyiladi. O'sha zohir unga ya'ni asliga murojaat qilamiz deganlar mana shuni quvvatlashadi. Va o'sha quvvatni hamma olishga haqqi yo'q. Tushundingizmi? Xuddi kreditga hamma xato berishga haqqi yo'q bo'lgan singari umumiy masala bo'lmagandek, bu taloq masalasida ham mehrob masalasi emas. Hammaga aytiladigan masala emas. Bu bosh imom xatiblarni diniy masala bo'yicha mas'ul bo'lgan odamlarning ishi. Nikohga sizga kelyaptimi? Taloq masalasida ham siz bu masalalarni qilasiz. Hatto bu ajratish, qulu masalalarida ham hamma narsani qo'lga olish kerak, chunki masala sizlarning ishingizda. Sizlarga murojaat qilish kerak. Eri tashab ketib olgan Rossiyaga 3 yildan beri yo'q. Bu qotil kimga uchrashi bilmaydi. Keyin yaman. U yoqda bitta ma'lumotxona olgan. Kelin. Nima qiladi? Bu xotin yuraverish kerakmi? Ajrashish uchun kimga murojaat qilish kerak? Nikoh o'qigan ayolga murojaat qilish kerak. Imom keyin uni chaqiradi mahallasidan. Chaqirsam, yashaysanmi bu bilan? Yo'q, yashamayman desa, uni taloqini ber. Bermayman desa, ana unda keyin o'rtaga kiradi. Xulu masalasiga aralashadi yoki men fasx qilaman. Kelin xulu qilsa bo'ladi yoki imom fasx ham qilsa bo'ladi. Chunki hozir qozi yo'q, o'rdada sizlar. Sizlarni xotin tilolmaylar, qozi yo'q o'zi, to'g'rimi? Ajratib berdisa, undan so'ra. Ha, o'sha masalani o'rganib, mahallaga borasiz, u kelin rost gapiryaptimi, yo'qmi? U kelinni ham biladi-da. Bilim bilan yashaydi. Hammani ham aytmayapti, shunaqa gaplar bor. Shuning uchun taloq masalasida ham shu. 4 ta mazhabda qattiq turiladi. Biz 3 taloqqa yo'l yo'q, hech qachon yo'l yo'q. Bu mazhablarni bekordan bekor gapirmagan, ijmo bor. Umardan bir yolda. Faqat u nargilarni matnini men bilib qo'yishini aytayapman. Ularning matnlari qaysi ekan?
Kullu bid'atin dalale. Üçtalat bid'at. Şimdi de geldi haligi sun'i ravişte yani sünnetke amel Allah'tan müşte sadır bugün bulsa onge yol yok ya ki niye fatması var kendim? Neydi o? Bu bol da utu. Hakiki üçtalat. Yani hiç karaka bid'at anlaşma geldi. Onge hiç kim de yok. İbn Taymiye diye bunu kılav değil. Ayette nasıl var? Tutta mezhep 6'da 8'de başkaları bilir. Çünkü ayet zahir. Hani ayetlerimizde nas var. Nas. Üç talaldan ki Allah talal. Mahallen ayetiyiz mi yoksa dağlasın sanağını mı? Sanağını da dağlasın. Hayzi bir hayz var diyeyim. Hı. Kaytara basın dedi. Hı. Kaytara kalan değil mi? Sen bugün şimdi yapalım da. Yedi uşa bir talak bir talak dedi. Ha turaydı bir talak düşer mi? Lafzım var. Ha laf düşer. Masalan bir talak masalan deylik, üç talak dediyu biz onu bir talakka hukum fatva olarak fatva bilan nikohlandi. Bir talakka hukum bo'ladi. Lekin ana odamni tahdid qilish kerak bo'ladi. Oxirgi tahdid qilish kerak. Tahdid qilib ba'zi ishtirof ham qiladi uni. Bir kambag'alroq odamga foydaliroq bo'lsin uchun uni biroz jarima qilsa ham bo'ladi. Hazreti Umar'ın vakiyelerindeki o talak, talakı son cihatta ötedi. Bidat'a da kaytarı var, raca'i diyeyim şuna kayı mı? Raca'i de özü kaytarı varsa bura uğradı. Lakin talakını sana koyar, bitti bura. Hop. Ama sakın da sorgusun. Hı. Azizim talak bo'lgan ba'zi birlar ochiq ayolni xiyonat qilib ushlaydi. Endi uni hukumat ham bo'lmasa aralashib yarashtiramiz deb uchta balasi bor. Ayolni ochiq ushlaydi. Hali bo'lganda. Yarashtiramiz deb. Biz kelgan aytdim yo bu qoruvli deb ochiq erim chaqirib olib qo'ydim. Ushlagan va aniq bo'ldi. Mana shu talonchi bilan shunday bo'lgan deb. Qanday qilib ma'lum qaror qildim. Endi uni olib kelishadi bu yerdan qo'rqitishadi. Tumanda ishini o'ldiramiz, o'ldiramiz. Xolasam shuni qaysan. Yo, endi u qo'rqitishlik o'zi noqonuniy o'zi. Davlat tomonidanmi, kimdan bo'lishdan qat'iy nazar, oila kodeksi bor. Kim bilan yashash, kim bilan yashamaslik ixtiyori o'zingizda. Nechta farzand ko'rish, nechta farzand ko'rmaslik ixtiyor oilada. Unga hech kim bosim o'tkazishlikka mutlaqo mutlaqo haqqi yo'q. Biz qonunni, huquqimizni bilishimiz kerak. Buni aytish kerak. Endi unaqa vaziyatda qanaqa yashash bo'ladi, hayot bo'ladi, yashamaydi, yashamayaptimi, uni majburlab bo'lmaydi. Tavsiya mumkin. Siz aytishingiz mumkin tavsiya qilib. Masalan, ushnaqa vaziyatdan Alloh asrasin. Bunaqa xulosa bo'lgan xiyonatkor bilan o'sha vaziyatda yashashlikka kimdir majbur qilsa, u baribir hayot bo'lmaydi. Hayot bo'lmaydi. Qaytanga jamiyatning ichida bitta mina o'sha yerda turadi. Ertagibda jinoyat bo'lish ehtimoli bor. Onu ondan göre ajratib olgan foydaliroq. Yashagisi kelsa mabodo o'zi. Ba'zi odamlar tabiatda shunaqa bo'lishi mumkin-da. Men yashayveraman desa, unga ham hech kim yashama deyishga haqqi yo'q. Shariat bo'yicha shu. Chunki masalan, ana bu zinokar men boshqa qilmaysan deb aralashsa yashab ketaveradi. O'zining tabiati u. Uni tabiatiga aralashmaysiz. Shariat durust. Ha, shariat majburlamaydi uni. Masalan, o'zi javob berishni o'ylaganmishlar. Tavba bor-ku, tavba eshigi bor-ku. O zinokor aytsaki men tavba qildim desa, tavbasi xolis bo'lsa, samimiy bo'lsa, uni tavbasiga o'sha erini o'zi qanoat hosil qilgan bo'lsa, unga hech kim to'sqinlik qila olmaydi. Yerda gap bo'lmaydi, dayuslik bo'lmaydi. Zino qilib yurganligini bilib indamasa dayus bo'ladi. Tushundingizmi? Zinodan tavba qilgan odam bilan yashasa dayus bo'lmaydi. Bu o'sha milliy an'ana bilan diniy tushunchada farqi bor. Mesela sizi, beni tabiatım kurtarmasızlığı, bu tabii yok. Lekin kimdir tabiat kurtaradı onu? Onge şeriat ettirdik ki yaşasın şerifsin deydi. Kimge mümkünmez, açık aydın zinakar bu yürse, o bilen indemezden közlüğümü bir yaşasızlığı, o da yusuf. Çünkü Kur'an-ı Kerim, zinakarın nikahını açık aydın zinakardı. Caizmez dedi. Müslüman ge. Ha? Namaz hakkında bir şey kuralım. Güzel. Şu, ben o okuyanda Fatiha'nın
bo'lib o'qish kerak. Degan. Masalan, alhamdulillah robbil alamin deb o'qisangiz, shukrli bo'lsa, bo'lib o'qing. Yo'ki masalan, birinchi inna a'toyani o'qib, zam suraga keyingisiga masalan, uzr o'sha aytdan ko'proq o'qishlik. Shu matndan qaydan nima sig bo'ladi? Bor, bu vaqf masalasi bor o'zi, qiroatda vaqf masalalari. Bizda o'sha ma'qul, bitta afzaliyat masalasi bor. Harom, makruh, ya'ni joiz emas, namoz buziladi masalasi emas. Afzaliyat masalasi bor. Fotihani 3 ga bo'lib o'qishlikda 3 ta ma'no jamlash bor. Birinchisida o'sha 3 ta oyatga, keyin 3 ta duo, keyin undan keyingisi iltijoga aloqador bo'lgani uchun. Ma'noni bo'lmasin deydi. Boshqalar rivoyatlar bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallam oyatlarni bo'lib o'qirdilar, bo'lib o'qirdilar. U rivoyatlarni ham ko'rgan Hanafiylar ham. Afzaliyat ma'nosida o'sha ma'no uzilib qoladigan o'rinlarda vaqf qilmagan ma'qul deydi. Ma'no uzilib qolishi mumkin bo'lgan o'rinlarda vaqf to'g'ri emas deydi. To'g'ri emasligi namoz buziladigan darajada emas. Afzaliyat masalasi qaytib aytayapman. O'shaning uchun buni tortishuv mavzusi qilmaslik kerak. Har kim o'zini ustozdan o'qigan, o'rganganini qilaversin. Narginisida makruhlik bor lekin. Mana birinchi zam suraga 3 ta oyatni o'qiysiz, ikkinchi zam suraga ko'proq oyatni. U karohati bor uni. Makruh. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan har doim avvalgi sura ikkinchi suradan uzun bo'lgan, uzunligi o'sha miqdorlari hammasi bor. Bitta surani o'qish, bo'lib o'qish bitta emas, ammo ikkiga bo'lib o'qish bitta namoz. U ham shunaqa afzaliyat masalasida butun o'qigan yaxshi, lekin bo'lsa namoz bo'laveradi. Chunki muxtasarda matn bor, eng kamida qisqa oyatdan 3 ta, uzun oyatdan bitta oyat bo'lsa bo'ladi. Oyatni o'qish haqida ma'lumot. Yo'q. O'zaro bitta qoldirib o'qish. U ham o'sha karohati bor. Ha, bizda Hanafiylarimiz. Saudiyalarda ham bor. Ha, ham bor. Shunday. Hozirgi holatda uchrab turibdi. Masalan, xristian diniga kirib ketdi. Keyin otasi musulmon, ota-onasi musulmon, aka-ukalari, opalari musulmon. Otasi o'ldi. Shu xristian diniga kirgan farzand meros olinadimi? Amin. Olinadi. Meros din farqida olinmaydi. Dinini o'zgartirgan merosdan mahrum bo'ladi. Yo'q dedi. Falan joyga benzin bor, qayerga ip bor, benzin bor, o'zim o'ldiradigan hamma narsani bilaman. Boshib kelgan joydan bilaman. Men kallam uzunki emas, tanam uzun bo'lganman. Kallam tortadi, oyog'im yurmaydi. Men shunday bo'lyapman deb shu akasi bilan qo'l qilgani shunaqalar o'zini qasd qilishini ularni masalasi qilmoq. O'zini o'zi o'ldirishlikni gunohi kabiralardan sanaydi. Bizda shariat gunohi kabira. O'zini o'ldirishlik gunohi kabira. Bizda gunohi kabirani qilgan odam kofir bo'lmaydi. Kofir bo'lmagani uchun uni janozasi o'qilaveradi. Tushunarlimi? Umumiy ma'noda shu. Lekin siyosat yuzasidan mashhur imomlar o'qimasin deydi. Mashhur odam o'qimasin. Kelasiz, sizga aytildi, bildingiz o'zini o'ldirgan odam ma'ruza qilasiz xalqqa. Shu o'limni haqligi, o'zingizni o'ldirish gunohligi, jinoyatligi gapirib-gapirib safga turib bitta odamni chiqarib turib yoki bitta shogirdni olib borsangiz, hech kim tanimaydigan o'qitish siyosat bo'ladi bu. Qolganlarga siyosat bo'ladi. Lekin janoza o'qilaveradi. Janozani o'qishni haqida ixtilof yo'q. Hech kim ixtilof qilmagan. Janoza o'qilaveradi. Bizda Hanafiylarda dalillar tiqilib yotibdi. Bir qancha dalillar bor. Masalan deylik, aytganingizda o'zini o'ldirayotgan odam aqli joyida bo'lmasligi mumkin. Chunki o'zini o'ldirayotgan paytda aqli joyida bo'lmaydi odam. Aqlli odam o'zini o'ldirmaydi. Aqli joyida bo'lmagan odamdan masala ko'tariladi, taklif ko'tariladi. Jinni deyiladi-ku. Tushunyapsizmi?
yoki yana shunaqa vaziyat bo'lishi mumkin. Uni kimdir o'ldirib osib ketgan bo'lishi mumkin. Tushunyapsizmi? Hozircha ochilmagan jinoyat, o'zini o'ldirgan deb o'ylayapsiz. Janoza o'qimasangiz nima bo'ladi? Uni orqasida qolgan yaqinlari, musibat zadalari qattiq zarba yeydi yana. O'zini o'ldirgandek hukm bo'ldi unga. Janoza o'qilmadi. Juda qattiq mahallada ajrab qoldi. Bir oy o'tgandan keyin qotil ma'lum bo'ldi. Endi haligi janozasi o'qilmagan oila imomga nisbatan dushman bo'ldi. Nimaga sen meni anaqa birov o'ldirib ketgan ekan-ku deydi, janjal, fitna bo'ladi. Tushunyapsizmi? O'qish siyosat ya'ni. Uning iymoni inshaalloh bo'lsa najot topib ketaveradi. Iymoni bo'lmasa tashqaridagi janoza o'qiganligiga zarari yo'q uni. Zarari yo'q. Biz siyosiy guvoh sifatida o'qib qo'yaveramiz. Janoza ko'milmay qolib ketishligi gunohkor bo'ladi musulmonlar. Musulmonlar jamiyatida. Yana bitta dalil. Bir odam boshqa bir odamni o'ldirdi. Qotil. O'ldirgan paytida o'zi ham o'ldi. Boshqa odamni o'ldirdi, qotil o'zi yoki vaqt o'tib keyin o'zi o'ldi. Shunga janoza o'qiladimi yo'qmi? O'qiladi. O'qiladi, hech kim ixtilof qilmagan bunga. Qotilga janoza o'qiladimi, o'qiladi. Chunki u gunoh kabira qildi-yu, lekin musulmon. Gunoh kabirasini e'tirof qilyapti. U o'lsa janoza o'qiladi. Birovni o'ldirish o'zini o'ldirishdan ko'ra og'irroq gunohi. Chunki boshqaning haqqiga tajovuz qilyapti. Unga keyin janoza o'qilyaptimi? Bu nima bo'ladi? Baqadra avlo bo'ladi o'qishlik. Gunoh kabira qilgan kofir bo'lmaydi-ku, o'sha bizga e'tibor qoida bizga. Shu qoidaning asosida kelib chiqqan. Hammasi. Hozir bu hozir jin keldi, jin chiqdi, shaqa jin kashib chiqdi. Shuning qarki, ayrimlar fikrini sangiz, shayx hazratlarining gaplari bor. Jin kirishi yo'q deyishi bor. Hazrat uni odamlar vahimaga tushmasin uchun aytgan. Yo'q, yo'q, unaqa emas. Jin gaplarda gapirishadi u shayx. Yo'q, jin kashlarni deyarli 100 ta, 10 ta apiz bo'ladi. Uni atrofida yana 10 ta bor o'sha. Bitta odam 2-3 ta bo'ladi. Apiris hammasi. Pulga o'qiydi. Hatto imomlar ham aralashyaptimi? Yo'q, aralashmasin. Aralashmasin. Bu juda oqibati yaxshi emas bunda. Bunga aralashgan odam bundan topgan pulidan baraka topmaydi. Haromga tushib ketib qoladi. Bu umumiy ma'noda shariatni o'zgartirib yuboradi bu ishga aralashgan odam. Qoziyot hukmi yo'qolib ketib qoladi. Bir odam ichimga jin kirib oldi desa, uni tasdiqlasa imom borib yoki dam soladigan, dam solib unga ichidan jin chiqardim. Nechta chiqardingiz? 20 ta jin chiqardim, ha bo'pti. U boradi bir joydan o'g'irlik qilib pul o'g'irlab keladi haliga. Keyin qozi ushlaydi, uni olib kelishadi, sen o'g'irlik qilsan. Yo'q, men o'g'irlik qilmadim. Mana isbotlandi. Yo'q, yo'q. Men ichimda 20 ta jin bor, o'shalar qildi deydi. Nima deydiki? Qanaqa jazolaysiz? Jin jinga to'kib turibdi. Qani shariat qatta qoladi endi? Shariat o'yin emas. Jin kirmaydi odamga ichiga. Jin odamni boshqarmaydi. Jin boshqaradi, jin kirdi, jin bu yerda atrofda jinlar bor deyish mushriklarning e'tiqodi. Makka mushriklari jinlardan panoh so'rab yotardi yotgan joyida. Mana shu joyi jinlardan panoh so'rayman deb duo qilib, chiziq chizib yotardi. To'g'rimasmi? Shariat jinlarni bizdan ko'ra pastroq yaratdi. Past ularning martabasi, maqomi. Biz insonmiz biz. Biz uchun yaratildi hamma narsa. Biz mas'ul shaxsmiz. Jinga to'nkab, shaytonga to'nkaydi-yu, shayton ham aytadi, "Inni akhofulloh robbal alamin" deydi qiyomatda. Hammani vasvas qilib pachag'in chiqaradi-da, "O'zing ko'rdingki" deydi. "Men qo'lingdan tutib obordim" deydi. O'shaning uchun shaytonga ham to'nkab bo'lmaydi. Shuning uchun Allohni zikr qilinadi, shaytondan panoh tilanadi. Shaytondan to'nkalmaydi. Otingiz qoqilib tushsa, bir sahoba oti qoqilib tushganda shaytonni so'kdi. "Padaringa la'nat shayton" degandi-da, misol uchun men bugungi tilda aytayapman. Shunda payg'ambar aleyhissalom shaytonga imkon berma deganlar. Allohni zikr qil deganlar. Otingiz qoqilsa ham bismillah deyishingiz kerak. Bismillah desangiz shayton har doim nasibador bo'lib turadi o'zini eslanishligini. Qoqilganda shaytonni so'ksangiz, shayton aytar ekanki, ko'rdinglarmi meni qo'limdan ish keldi, otini qoqiltirib yubordi, tan oldi, ko'rdinglarmi dedi. Lekin otingiz qoqilganda bismillah desangiz, shu joyda ham nasibam yo'q ekan meni deb yana xor bo'lar ekan.
U shunaqa darajada shaytonning eng dodasi kattasi. Qiyomatgacha biz bilan mujodala qiladigan, bizni iymonimizga hujum tajovuz qiladigan shayton alayhi la'na kuchi yetmaydi aslida solih bandalarga. Qana qilib jin kirib odamni boshqarishi mumkin? Vasvas bu. O'sha odamda ruhiy bo'shliq bo'ladi, psixologiya bu. Buni bir qancha nomlari bor. Gallyutsinatsiya deydi. Ko'zingizga har xil narsa ko'rinishi mumkin. Sizni o'tkizib olib issiq joyda gipnoz qilsa, har xil vasvaslarni qilsa, ko'zingizga hamma narsa ko'rinishi mumkin. Jin bor toifa, unga iymonimiz bor, lekin jin odamni boshqaradi, ichiga kirib oladi, undoqdi, mundoqdi. Bular hammasi biznes. Odamlarni ruhiy bo'shlig'idan foydalanib, ularning musibatlaridan pul qilishlik, pastkashlik bu. O'ta ketgan pastkashlik. Diniy idoraga bir qizni olib kelishdi. Kichkina qiz, taxminan 14-15 yoshli qiz. Onasi yetalab olgan, muftiyga kiraman deb o'tiribdi. Kimlardir kirib tushuntirgan, boshqa hech kimga gapini qabul qilmayapti. Men muftiyga kiraman, muftiyga dam solish kerak ekan deyapti. Keyin men nima bir ish bilan kirib qoldim. Menga aytishdi, shu kishi bilan bir gaplashing deyishdi. Keyin o'tirib gaplashdim. Onasi o'tiribdi. Qiz umuman tilini yo'qotib qo'ygan. Mushuk bor, mushukka o'xshab miyovlaydi faqat. So'rasa miyov javob beradi. Oldinda shunaqa o'tiribdi. Nima bo'lgan desam, o'sha biroz endi gormonal o'zgarish bo'ladi. 13-14-15 yoshda qizlarda, o'g'illar, bolalarda o'zgarish. Inson o'zidagi o'zgarishni o'zi yangi tasavvur bo'lganligi uchun u shuganiga tushadi, ya'ni. Nima qilish kerak? O'sha kalsiy moddasi yetishmasligi bo'ladi o'zgarish paytida. Kalsiy moddasi yetishmasligi oqibatida odamda har xil vasvaslar, har turli ruhiy kechinmalar, qon aylanishi buziladi. Bu endi tibbiyotning ishi. Men tabib emasman, lekin bu ishni tibbiyot hal qilish kerak. U yaxshi u qizga vaqtida narsasini yedirish kerak, kalsiyini joyida berish kerak, oziq-ovqatini yaxshi qarash kerak. Shu vazifa. U nima qilgan? O'zgarishni sezgan zahoti endi qiz bola nozik narsa endi. Nima? Ko'chada jinni degan gap chiqmasin deb domlalarga yugurgan. Eng zo'r domla nima deb savol beradi johillar birinchi. Deganda johillarning ichida eng zo'r domla palonchi dedi, jinkash ko'rsatishadi. U ham bechada jinkashlikka yetalab borgan. Borsa buning ichida 150 likta jin bor. Buni degan 20 kun o'qishim kerak degan, har o'qishi bitidan qo'y olgan. Pachaga chiqqan. Qiz menda jin bor ekan. Ichimga jin kirib olibdi. Ha. Bir kun it bo'lgan, bir kun mushuk bo'lgan, bir kun chumchuq bo'lgan, mana shunaqa qilgan. Undan chiqqandan keyin tuzalmagan. Yo'q, boshqasini ko'rsatishgan. Unga borgan keyin. Unga borsa, u ham shu 6 marta o'qishim kerak, har o'qishim 450 ming so'mdan degan. 6 martasida faloncha pulni shilishgan. Maqsad pulini shilishgan. Yaxshi toparman, tutarman, oila edik deyapti. Hozir hech narsam qolmadi deyapti. Eng zo'riga o'qitishim kerak edi, muftiyga olib keldim deyapti. Men aytdim, 4 marta 4tacha borgan shunaqa jinkashlarga. Biror marta doktorga olib bordingizmi? Desam yo'q deyapti. Ha bu qizni doktorga olaymi buni? Qarang, ranglari oqarib ketibdi buni. Buni qon ekan bu qizni. Buni kalsiy ekan bu. Buni qoni yaxshi aylanmayapti buni. Miyaga qon yaxshi bormayapti buni. Bir marta iltimos bo'pti. Men keyin o'zim olib kiraman muftiyning oldiga sizni. Olib boring buni 40 kun necha yerda olsin bu, yotqizing doktorga. Doktorga pulim qolmadi deydi. Jinkashni pulni olib bo'lgan. Kamida bir 20 million pulni olishgan. Insofmi bu, insof emas. Noinsoflik va dinni nomidan qilayotgan noinsoflik. Yulduz masalasi bo'ldi-yu. Hamma ishni. Yulduzning boshini aylantirganlar jinkashlar. Ha, to'g'ri. Atrofida jinkashlar o'tirib olib, din deganda o'shalardan eshitgan ko'p narsani. U imomlar haqida haqorat gaplarni gapiryapti-yu, u jinkashlarni gapiryapti aslida. U imom desa o'shani tushunarkan. Domlar oldiga o'tirib olishgan. Keyin mana qo'ymidagi chaqani sabusini tortdi. Ha, mana hozir to'xtadi-yu. Domlar yana bitta. U to'xtadi-yu. Qo'shimchada arsalar hammasi o'sha jinkashlarga borib ochiq. Yo'q, bor ekanda shunaqa. Uni u hodisa shu demoqchi bo'lganim.
o'sha u ham dam soldirar ekan, eng yaxshi o'qiydigan domlangni olib keldi deydi. Puli bor. Borsa dam solsa, qo'liga bir 50 dollar bersa, 100 dollar bo'ladi der ekan. U endi bu diniy odam deb o'ylaydi uni, Qur'on o'qiyapti u. Imomlar hammasi shunaqa deb o'ylaydi. Bo'ldi, boshqa imom ko'rmagan u. İmamdan da bana ricaldan oturup değil mi attı? Sizler mi görmüyorsunuz? Cin keşke görürken. Cin keşke kadar etken ki anlayış değil de imam ne deken. 50 doları versen razı bu meyde deken. Hem de gel bu şenmen kim çıkıyor? O şenmen çüntürdün mü? Evet çüntür işte. O mesele, o kalb oldu. Bunu ayta o orup dilimden tık çıktı beni yap. Hani de ilginç oldu ki bor yapmış dedi. Mısır'dan ki gelirken bu radya bir adı dedi. Lekin kıl olmadı. Çünkü kim kim bilin bilmedi. Ya bu mesele yapıldı. Bu meselenin yapışlıkı biz uzunuz taşabbız kıldık. Bunu açışka açtık. Ahırı yani bizim maksadımız ne miydi ozu? Şu otarçılar dinden yapırmasın. Maksat şuydu, şuydu, toktadı, buldu. Maksat hasıl bugün değil ki, onun dersi yürüyüşünde bir gerek var. Yok, onun turmuş ortağı geldi, ben bilen gafleştik. Cüddü çırali, hazır münasebetimiz zor. Yakında buraya git yaptı buralar yani. Yani... Sen git yaptı. Bunlar hazır, yani çündü yani. Atrafı da cinkeşler başına eğlendirgen, provokatörler. Ben bir kança anakaya teşekkürlerine eğit yaptı. Maksat, bir odamning ustiga chiqib oyoq osti qilib tashlashmas. Kim bu ishdan qat'iy nazar? Tavba qilsa, aytilgan sharoitga dinni odamlarga qo'yib bersa, shaxsiy u haqorat uchun uzr so'rash muammo emas. Men beriga aytdim. To'xtata olasizmi dedim. Gapingiz o'tadim xotiningizga dedim. Ha, o'tadi. Bo'ldi, o'tsa gaplashaylik. Bo'lmasa gaplashmayman siz bilan dedim. Sen bo'ldi, o'tadi dedi. Bo'ldi, mana shu ishni qiling. Desam keyin qilsam dedi, o'sha qo'pol gap uchun uzr so'raysizmi dedi. So'rayman dedi. Muammo yo'q. Uzr so'rashlikning hech bitta muammosi yo'q musulmonning axloqi bu. Maqsadimiz boshqa. Maqsadimiz anu ishni to'xtatish. Shu kungacha to'xtamagan edi. U jonli efir qilib dars beryapti. To'xtadimi? Maqsad hosil bo'ldi. Nima kerak bor endi? Boshqalar serial xohlayapti. Boshqalar nima deyapti? Shu yulduzi bir komandasi kelib meni urib ketsa. Keyin men ham borib unga atvet qilsam. O'rtada janjal, serial tugamasa da odamlar mazza qilsa. Hozir tashlayapti-ku chetda. Ha. U chetdagilarni yulduzchalik hamiyati yo'q. Yulduz va'da berdi. Va'da berdi Nuriddin domlaga, Toshkent bosh qozi imomga kelib va'da berdi. Aytdiki, "Bo'ldi, men dedi dindan gapirmayman. Din masalasida sizlarga murojaat qilishadi." dedi. Men yo'q edim, men chaqirishgani yo'q. Domla menga telefon qildi, chiqib bor, aytdiki, "Men ishda qamash naqa bo'ldi." Qordonlar zo'r bo'ldi. Bo'l to'xtadi hammasi. Men shuni sizga aytib qo'yaylik dedi. Mendan hech kim na bir anaqa, na bir rahbariyat, ya'ni diniy sohada uzr so'rang deb talab qilgani yo'q. Hech kim aytgani yo'q. Men aytganda ham qo'rqmay gapirganman. Uzrni ham o'zim shaxsan aytayapman. Chunki kerak emas menga. Menga serial kerak emas. Menga vazifa, maqsad kerak. Maqsad hosil bo'ldimi? Endi bo'ldi. Jahillarga imkon bermasdimiz. Lekin 95%dan bo'ldi-da. Endi Hizbi Tahriri bugungi kunda lideraman deb yurgan. Ya'ni da'vatchisi, g'irt jahil, g'irt sutak. Abdulmo'min. Mahmud Abdulmo'min. Va'da berdi menga. Va'da, musulmonning va'dasi. Al-muslimuna ala shurutihim. Musulmon bergan va'dasiga, shartiga amal qiladi. Al-va'du Dainun, va'da qarz zimmada qoladi. Musulmon u, men dindorman degan odam. Va'dani berib qochdi, yo'q. Nimani va'da berdi? Bo'ldi, basga chiqaman degan. Xalifalik masalasida. Xalifalik masalasida xalifani, ha, xalifani o'rnatish Qur'onda, sunnatda bormi, yo'qmi? Xalifa masalasi, Hizb ut-Tahrirning da'vosi, Ahli sunnaning da'vosi. Bas qilamiz. Bo'pti degan. Va'da bergan birinchi suhbatda kimligini bilib qoldi ko'pchilik uni. Shariatni bilmaydi, dinni tushunmaydi, mutlaqo o'tirib olib siyosatni gapiradi xolos. Siyosatni gapirib din deydi bo'ldi. Atrofida eshitib turgan odamlar loh. Kallasi yo'q, eshitib o'tiraveradi. Ikkinchiga va'da bergan. Menga keyin o'sha kunlarda nimaga yulduzdan uzr so'rading? Nima ishing bor sening? Abdulmo'mindan ham so'ra. Bo'ldi, so'rayman, tavba qilsin u ham yulduzga o'xshab. To'xtatsin. Hozirsin, hozir ta aysin. Abdulla Zufardan ham uzr so'rayman. To'xtatsin shu kun. Yulduzni zararidan bularniki qattiqroq aslida. Yulduz gapida turdi, va'da qildi, bo'ldi. Va'da qildi, bo'ldi, men qilmayman dedi, qilmayapti mana. O'zini otarchisini qilib yuribdi. Men aytgan gapimdan qaytganim yo'q. Otarchi o'sha, otarchi o'sha.
Eşek oğruğusundan tas, ben hale bekletme. Sizler geldiniz. Yok. Az bu, bu kast, resmi tan alıngan kast halas bu. Lekin onu, ben şer'i nokta-i nazardan, ben bilgem şer'i nokta-i nazardan, onu hürmet kımayım ben bunu. Şunu yapsın mı? Lekin, şahsi münasebet var. Ötte. Katta hatunlu sansala gelme. Kopal gelme gelme. Uşa kopal gelme uçun, onu medeni yaparsam ben bolar mı? Madaniy gaplar ta'sir qilmadi deb qo'pol gapirib oldim men. O'sha qo'pol gapim uchun eriga va'da berdim. Bo'ldi, men bilan teng ekan, 76-chi ekan bu. Hozir juda yaxshi yo'q. Ha, O'zbekistonlik Sirdaryodanmi qatdan ekan, o'zi Turkiyada yashar ekan. O'sha gapdan. Ha. Juda u juda katta anaqa tashvish qilib, Gulnur Usmonova juda qiynalib qolganda oldida bo'lganman deyapti. Men buni deyapti atrofida provokatorlar, fitnachilar yig'ilib, men shu buni yeb pulini boshqasiga harakat qilib yurganini bilaman. Shularni tozalash uchun yonda turganman. Va dinga qiziqishligi, endi mikrofon ko'tarib yurgan ayolda endi u. Ozgina qiziqib, darhol mikrofonni olganda, o'shani to'xtata olmay qolgan edim men. Endi bu ham bir sabab bo'ldi dedi. Bu bo'ldi. Endi Mahmud na kechirim so'radi, na va'dasiga amal qildi. Bu masalada shuni uchun u tomon bo'lib menga tashlashyapti. Birinchi gapirganimda ham ular chiqib gapirib turib, qo'pol gapirdi, din bunaqa yetkazilmaydi qildi, ta'na qilgan edi. Keyin masala hal bo'ldi-yu. Biz aytgan vazifa amalga oshdi, ya'ni. Ular to'xtadimi? Endi undan keyin ham hozir endi uzr so'radi deb yotibdi. Uzr so'rash hech bir anaqasi yo'q. Shariatda qayerda man qilingan, shuni aytinglar-chi. Aytingchi ularni so'rayapti. Birontasi javob beramaydi. Uzr so'raydi, so'raydi. Inson xato qiladi, uzr so'raydi. Jahonlik qiladi-da, undan so'ralmaydi deydi. Jahonlik qiladi, o'sha bu ko'cha. Ha, ko'chani gapini qilyapti. Men aytdim o'sha kuni ko'chani gapiga tupurganman men. Shariatim bor menda. Aniq ma'lumot emasmiz u. Avron Muxtor ana Samarqand qani bilan uchrashdi. Ha. Turkiyaga borib, men shu yerda tushunmadim. Oldingi darsimizda buni aytdim men. Sodiq Samarqandiy bilan ko'rishganman. Turkiyaga bordik, biz o'zimizning ishimiz bilan borganmiz. Ko'rishgani qanaqadir buyurtma bilan emas. O'zimiz bilan borganmiz. Keyin u joyda menga telefon bo'ldi. O'sha Sodiq Samarqandiy yonidagi birikta bolalardan bir oshimiz bor, kelasizmi deyishdi. Bo'pti dedim. Faqat o'tda biz Muhammad Avvama kabi katta ulug' zotlarni ziyorati. O'sha naqadan Yevropa tomonga o'tadigan, ko'prikdan o'tadigan narga tarafda Istanbul. Ha. O'tib qaytib kelishlik orasida 2-3 soat kech qolib ketdim. Xullas, peshindan mo'jallangan narsa asrga qolib ketib qoldi. Keyin kirib ko'rishdik, gaplashdik. O'tib 12-15 ta bola. Kirganimda bir bola tashab qoldi menga. O'zi ma'lumda endi misol uchun. Biz haqimizda salbiy fikri bor, salbiy fikrini aniqlab olishlik xohishi ham yo'q bularni. Bizni yomon dedimi bo'ldi, shunga hayot qurgan bo'ldi. O'zbekistondan chiqib ketib olganmiz imomlarning xoinligi uchun deyapti menga. Kim aytdiki, siz dedim İmamlarının hayırlığı için deyapsiz. Uzbekistan'da 5000 yakın imam var. Her bittesi bilen kıyamette Kıbrıs Aleyhisi mi dedi? Her bittesi bilen. Yani utaşış yapma hani bu bilen. Ben kayıtmayayım ben. Ben de şuna kadar tabiat var. Kayıtmayayım ben. Bu ayta degen yapımda ayta ben. Ne olsun ben? Kıyan? Ben uzun hak de bilgenim. Ha şunu da değil dedim. Siz haq deb bilganini gapiryapsiz. Boshqalarning nazarida haq emas u gap dedi. U botil bo'lishi mumkin dedi. Siz haq deb o'ylaganingizni bo'lishi mumkin. Hazrati Aliyni ham men haqman deb o'ldirishgan. To'g'rimi dedim? Bo'ldi, o'shdi u bola. Keyin yana bitta bola bor edi menga Facebookda, ijtimoiy tarmoqda o'zini jahriy aytish masalasi bo'yicha menga raddiya qilgan. O'zichada endi. O'zi aslida hanafiylarniki zaif, shunga o'xshagan mavzu. Hozir men mavzuni agar chalkashtirmayotgan bo'lsam, shu mavzu. O'sha bola o'tirgan ekan. Chaqirganlardan bittasi o'sha o'zi. Mana men keldim dedi.
Sizlar har doim bir tarafga hali men misol tarqasa deyapman tushunarli bo'lish uchun. Bir tomonga darvoza qo'yib olib tepa olasizlar. Sizlar ham darvoza qo'ysangiz, men ham tepay bir dedim. İki tomonda bo'lish kerak, to'g'rimi? O'shanda o'yin adolatli bo'ladi. Mana men keldim, Hanafiyni mazhabidagi Ominni jahri aytmaslikni quvvatlayman men. Oyat, hadis ijmoiy ummat bilan gaplashamiz. Dalillashamizmi, baxlashamizmi dedim. Yo'q, to'xtadim men. Baxlasha olmaydi, bilmaydi. Unga kimdir o'rgatib turadi. Keyin bularga aytdim. O'zi ketayotganimda hazratni oldiga kirib ketgandim, muftiy hazratlarim. Usmon Halim hazratlaridan duo olib ketganman, Turkiyaga ketyapman. O'zi Dubayga, Turkiyaga aylanib kelganim o'sha kunda. U kishi aytgandi, o'sha Sodiq Samarqandiy degan bola meni shogirdi, meni qo'limda o'qigan. Lekin o'sha Misrga ketgandan keyin boshi aylandi uni. U bola o'zi yaxshi bola edi. Inson mabodo ko'rishib qolsangiz salomimni ayting degan. Men ko'rish maqsadim yo'q edi o'zi. Qadra shunaqa deb qoldi. Ajib bu kishining keyin aytganlaridan shunaqa bo'lib ketdi-da. Keyin men aytdim, muftiyning sizga alohida salomlari bor. Lekin siz bu yerda o'tirib, bunaqa vaziyatda O'zbekistonda shuncha musulmon bor. 95% musulmon. Kamchiligimiz ham bor deb aytdi. Yutuqlarimiz ham bor. Lekin ixtilof qilmaylar dedim. Ixtilof qilmaylar, kerak emas. Mana masalan, Ominni jahri aytish masalasini ko'taryapsizlar, ha? Qon tahorati sindirmaydi degan masalani ko'taryapsizlar. Bu masalalarda bizda yo'q-ku bu amal. Nima ko'taryapsizlar? Bizam biz rojihini gapiryapmiz. Rojihini gapirsak bo'ladimi deyapti. Rojih ekanligiga siz garantiya emassiz-ku dedim. Siz kafolat emassiz. Masalan, bir odam bugun men mana shu gapni rojih deb, rojih bilasizlarmi degan. Rojih quvvatli degan. Quvvatli. Marjuh quvvatsiz dalil degan. Rojih ekanligiga siz rojih tarjih ahli Burxoniddin Marg'ilonidagi to'xtagan. Ular tarjih ahli. Sizga garantiya yo'q. U aloqada mavzu, lekin umumiy qoida bor. Bir millat ko'pchilik bir narsaga amal qilib turgan bo'lsa, masalan, Ominga maxfiy aytishlikka butun boshli millat amal qilib turibmizmi hozir? Dalili bormi? Bor. Oyatda bor, hadisda bor. Bir qancha buni dalillashaman desiz, dalillashaman dedim. Kuchingiz yetmaydi dedim. Yetmaydi kuchingiz. Men dalillashaman. Hadisdan qo'yaman. Ha, o'sha yerda odam bor, Said Ahmad degan bola ham bor, boshqalar ham. Samarqandda ham bor. O'zi Samarqandda o'ng qo'limda o'tiribdi. O'ng qo'lim ikkinchisida o'tiribdi. Bu yerda 12 ta bola o'tiribdi. Bular deyarli unaqa ilmiy odamlar emas. Bu yerda Said Ahmad ilmli, Sodiq Samarqandiyda ilm bor. Baxtlashaman desanglar baxtlashaman dedim. Sizlar rojih deganinglarni olsak dedim. Sizlar rojih deyapsizlar-a shuni, quvvatli deyapsizlar. Biz hozir Ominni maxfiy aytishga amal qilyapti bizni yurtda odamlar. O'sha farazan marjuhga amal qilyapti sizlarni nazdinglarda. Farazan jamoat marjuhga amal qilayotgan bo'lsa ham uni rojih deyiladi. Jamoat amal qilayotganligi uchun. Nimaga? Chunki rojih marjuh ikkalasining ham dalili bor. Zohir matnga tegishli yo'q. Dalili bor. Hanafiylar maxfiy aytgan, "Ud'u robbakum tadarrava xufiya." Maxfiy deyapti duoni. Amin duo maxfiy aytamiz deyapti. Bular Ominni jahri aytishligida Imom Buxoriyning Ato ibn Abdurrabohdan qilingan rivoyati bor. 200 ga yaqin sahobadan eshitdim, Ominni jahri aytardi degan. Buni olishyapti. Ikkalasi ham dalili bor, sizlar quvvatli deyapsizlar. Bizga quvvatsiz deyapsizlar, lekin dalili bormi? Bor. Aksar amal qilyotgan uchun bu kuchli bo'ladi. Nimaga? Chunki birlik asos. Oyat va'tasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu. Ixtilof qilmaslik asos hisoblanadi. Marjuhga amal qilyapti-yu, lekin ittifoq. Ittifoqlik rojihni tiqsangiz bo'linadi. Demak, haligi marjuh quvvatli bo'ladi. Masalan, shunday qotdi ichalasa ham. Shu dedim. Ko'tarmaydi, kerak emas dedim. Mazhabsizlik haqida ham aytdim. Mazhabsizlik umuman hech narsaga amal qilmayman deb yangi gap gapirsa mazhabsizlik bo'ladi degan gap gapirganmi Sodiq Samarqandda? Noto'g'ri gap. Unaqa odam yo'q. Mazhabsizlik bitta mazhabda yurishlikni tan olmasdan xohlasa xohlasa bundan olib ketish yoki mazhab marjuh, bunisi rojih qilib boshqa yangi uchinchi fikr chiqarish, to'rtinchi, beshinchi.
Mana shu. Shuning uchun shunaqa narsalarni ko'taramanglar dedim. Katta ko'p gaplar bo'ldi, keyin osh keldi, osh yedik. Insan jihali bo'lishimiz ham. Ha, bu to'g'ri. Hozir ham yomon emas, masalan, menga nisbatan ularni fikri yomon emas, ya'ni meni ham fikrim yomon emas. Men Sodiq Samarqandlik qori o'zi, murattab qori. Faqat o'sha Misrda bu kishini Mustafa Adamiymi degan odamga ro'para qilishgan. Bu odam o'sha Shayx Muqbilning shogirdlaridan. Yamanda Shayx Muqbil degan odam bo'lgan. Salafiylikni eng katta shayxlaridan, ya'ni o'zim davrida shularning avlodlaridan, shularning shayxlaridan, ya'ni bular bor joyda o'shalardan ta'sirlanganda, ta'sirlangan. Fatvolari, gaplariga ajrata olgan odam eshitsa, salafiylikda. Salafiylik xatardi. Ular balki bilmas. Salafiylik orqasida maxsus xizmatlar bor. Salafiylikni rivojlanishligidan maxsus xizmatlar, ya'ni din dushmanlarining maxsus xizmatlari manfaatdor. Chunki salafiylik rivojlansa ummat bir bo'lmaydi hech qachon. Chunki salafiylar har doim bizga birlashishing kerak deb turaveradi. O'zi bir hokimiyat. Ha, bitta hokimiyat qilishga harakat qilaveradi. O'shalarga aytdingizmi bu? Bu ko'p gaplar bo'ldi, o'sha o'zidan oldingi Abdulloh Buxoriyga nima boshiga kelganligini, foydalanib nima qilishdi mana. O'zbekiston hukumatı, Rossiya hukumatı bilan birga qo'shib o'ldirdi. Aniq emas u. Versiya u Tohir ballari o'ldirib yuborgan bo'lish ehtimoli ham bor. Chunki Tohir yo'ldoshiga ham qattiq gapirardi-da u. O'zi asli dedim. Men Turkiyada o'tiribman o'sha paytda. Turkiyaning maxsus xizmatlari o'ldirib yubordi. Asbobim bor. Chunki MIT degan tashkilot bor Turkiyada. Milliy istixborot tashkiloti deydi. Turkiyaning dodasi ular. Hamma soha qo'lida ularni. Ular Abdulloh Buxoriyni chaqirib aytishgan, senga suiqasd qilishadi degan. Amerika, Rossiya falon-falon deb sanagan. Ogohlantirgan. Uch bayonotlar ham bergan. Endi qarangda suiqasd uyushtirishligini hali bila turib, MIT himoya qilmagan. Nima uchun? So'radim ularga. Nima uchun himoya qilmagan dedim. O'ta siyosiy o'yinlar borida siyosatni bilishimiz uchun kerak. Siyosatni kuzatib turish shuning uchun kerak. Bu yerda bitta hodisa bo'lgan dedim. Aytib berdim, sizlarga ham aytib beray, shu suhbatimiz oxiri bo'lsin. IShID tashkiloti Iroqda, Suriyada, Raqqada poytaxt e'lon qilib, xilofat e'lon qilgan paytida bular Asad Suriyaning hukumatiga qarshi ham qo'llanildi, ya'ni Turkiya bilan Suriya o'rtasidagi muammo bor-ku. Asadni yiqitishlik Turkiya manfaatdordi. IShIDdan foydalandi degan gap chiqib ketdi. Chunki buni inkor qiladigan imkoniyat ham yo'qdi. Masalan, Turkiyaga uchib borsa, Turkiya bilan Suriyaning chegaralari ochiq edi, xohlagan odamni IShIDga qo'shib yuborishardi. To'g'rimi? Kim borsa tushib ketadi. Buni nima deyiladi? Siyosatda yo'q, men qilmayapman, mana nima qilyapti deb o'zining manfaati uchun qurolli kuchlardan foydalanish deydi. O'sha qurolli kuchlarga odam jalb qiladigan odam kim edi? Abdulloh Buxoriy edi, o'zbek zabonlardan Abdulloh Buxoriy edi. Unga Ihson ilm degan darnak osh berishib, uni MIT gaplashtiribdi u bilan. Milliy istixborot tashkiloti Turkiyaning SNB'si gaplashtirib u bilan. U mavzuni qarang. O'zbek Suriyadagi Ramazon Butini kofir deyapti mavzusida. Nima keragi bor buni? Chunki kelgan odamlarni Ramazon Buti himoya qilib turgan davlatga qarshi askar tayyorlash uchun kerak. Ular boshini aylantiradi, tiqitib ishni o'tkazib yuboradi. Nonasiga pul oladimi, olmaydimi uning ishi. Meni bilishimcha pul oladi. Shunaqa qilib yurdi. Keyin butun dunyo hamjamiyatida IShIDga hamkorlik bilan Turkiya rasman ayblana boshlandi. Rasman. Bunaqa narsalar ko'payib ketgandan keyin Turkiya norasmiy askarlarning oqibatidan o'zi xavotir qilganligi uchun norasmiy askarlarning hammasiga dam berdi-da, bo'ldi to'xtatib bo'lardi dedi, o'zi rasman kirdi. Albobga kirdi. Afrin degan anaqalar bor, o'sha yozsangiz bo'ladi. Afrin operatsiyasi, Albob operatsiyasi,
deseyiz Türkiye'nin kirgenlik resmen yani resmi askeri bilen kirdi indi. Endi qarayinda rasmiy askari bilan kirgandan keyin ichkarida Abdulloh Buxoriy MIT bilan gaplashib turgan, o'rtada ancha sirlar bor. Chiqamizmi? Bo'ldi. MIT bilan gaplashib turgan, o'rtada shartnomasi bor. Gaplashib turgan sirlar bor. Tiqdi yo'qolib qolsa Buxoriy Turkiyada. Bir oydan keyin Rossiyada paydo bo'lsa. Turkiyalik muxolif. Rossiyada paydo bo'lib aytsa-ki, menga MIT zakaz qilgan edi. O'zbekistondan bolalarni chaqirasan, Suriyaga o'tkazasan deb zakaz qilgan deb gapirsa nima bo'ladi? Turkiyaga minus bo'ladimi? Minus bo'ladi. U minusni qanday qilib yo'lni olamiz? Suiqasd uyushtirishyapti ekan. Indamaylar, deb turish bilan bo'ladi. MIT dunyoda 10-talikka kiradi. Kuchlilikka ko'ra. Uning mamlakatida kimgadir suiqasd qilinishi bo'lsa, himoya qiladi. Xohlasa. Hozir himoya qilyapti, Abu Salohni himoya qilyapti. Abu Salohni askarlikdan tushirib, ya'ni amirlikdan tushirib, o'rniga Abdulaziz degan bolani qo'yib, buni ot chekkada ushlab turishibdi. Kerak bu. U qila olaydi bu ishni. Abdulloh Buxoriyga qilmadi. Bularga aytdim men. Qilmadi, nimaga kerak emas edi bu? Uni yo'qotish kerak edi. To'g'ri, kimdir uni o'ldirgandir, lekin buni o'ldirganni oldini olish kim aybdor? Davlat aybdor. Xavfsizlikmi? O'zining fuqarosini nimaga himoya qilmaydi? U Turkiya fuqarosi edi u. Farazandek Turkiyada yashayotgan fuqaro edi. Nimaga himoya qilmadi? Chunki kerak emas edi. Sizlar ham ertaga kerak bo'lmasanglar, men shunaqa bo'ladi dedim. Desam ranglari qochdi bir ikkitasini. Keyin bilsam, o'sha kunlari MIT ularning bir problemi qilib turgan paytlar edi. Siyosatni bilishimiz kerak, shuning uchun demoqchiman. Asad bor-ku, sunniylarni qilgan deydi, shunaqa yo'q. O'sha sunniylarni qilgan degan dezinformatsiya orqali urushni davom ettirishmoqchi. Aslida u davlat, masalan deylik, Suriya bir davlat, Suriyaning ichidan bir jamoa chiqib, ularga qurol ko'tardi. Davlatga qarshi qurol bilan javob berdi. Endi o'zini himoya qilyapman deyapti. Bu urush aqida urushi emas o'zi. Lekin aqida urushi qilib aylantirishdi. To'g'ri duo qildim. Amin. يا رب العباد وانتشت روحي